Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Bugun ham bitta video ders tayyorlashga qaror qildik. Bu video darsimiz ko'proq o'g'il bolalarga tegishli, futbol muxlislariga tegishli. Hozirgi kunda futbol TV'da, sport telekanallarda futbol tomosha qila olmayapmiz. Yani, APL o'yinlari boshlandi, boshqa liga o'yinlari ham boshlandi. Mana shu o'yinlarni tomosha qila olmayapmiz. Shuning uchun buni qanday tomosha qilamiz degan savol tug'ilyapti. Mana shu savolga javob berish uchun buning uchun telefonimizdan tomosha qilsak bo'ladi. Hozir bitta ilovani ko'rsataman. O'sha ilovani o'rnatib bemalol onlayn tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Setanta degan dasturimiz bor. Mana bu Setanta deb yozadigan bo'lsak, bizlar internetni yoqmayapmiz. Setanta deb mana bu dasturni o'rnatamiz. O'rnatish tugmasini bosamiz. Dasturimizni o'rnatib oldik. Mana endi ochish tugmasini bosadigan bo'lsak. Xo'p. Hozir ko'ramiz. Demak, avval Setanta ilovasidan ro'yxatdan o'tish pullik edi, lekin translyatsiyalari tekin edi. Hozirgi kunda ro'yxatdan o'tish ham tekin bo'ldi. Ro'yxatdan o'tasiz, bemalol faqat megabaytimizni achinmasak bo'ldi. Megabaytimiz agar Wi-Fi bo'ladigan bo'lsa, bemalol tomosha qilishimiz mumkin bo'ladi. Mana biz hozir ilovani ochdik, mana bu. Xo'p. Ana ko'ryapmiz, bugungi o'yinlarni ko'rsatyapti shekilli. Demak, birinchi qiladigan ishimiz, demak, mana bu yerdan kirib, xo'p, sizga ko'rinmay qoldi shekilli. Mana bu tugmasini bosamiz. Xo'p. Bu yerdan birinchisini bosamiz. Mana buni. Mana shu joydan biz inglizchamuncha yaxshi tushunmay qolyapmiz. Shuning uchun mana bu oxirgi kategoriyadan English degan joydan Ruskiyga qo'yib olamiz. Endi bizga inglizchani tushunmasligimiz mumkin. Shuning uchun ruschaga o'tkazib oldik. Endigi keyingi qiladigan ishimiz. Xo'p, endi qiladigan ishimiz bizga APL kerak bo'ladi. Biz Angliya Premier Ligasi mana shu tepaga ko'taradigan bo'lsak, mana chiqyapti. Demak, mana shuni ustiga hammasi qulfda turibdi. Ko'rayotgan bo'lsak, bunda faqat futbol emas, hamma sport turlari bor. Shuning xohlagan sport turimizni ko'rishimiz mumkin. Faqat bizdan megabayt ketadi. Oldin ro'yxatdan o'tish pullik bo'lgan, hozir pullik emas, tekin bo'ldi. Faqat megabayt ketadi. Shuning uchun mana bu bokslarni ham ko'rishimiz mumkin ekan. Demak, mana shu hozir mana shu videoni ochmoqchi bo'lsam men bizdan registratsiya so'raydi. Har qanday uchun yoki bo'lmasa mana bu Premier Liganing ustiga bossam ham hozir registratsiya so'raydi. Registratsiyadan o'ta olamiz. Premier Liganing ustiga bosamiz. Mana demak, obzorni bosadigan bo'lsa, mana bu obzorni ustiga bosadigan bo'lsam hozir mana shu obzorni ko'rmoqchi bo'lsam, lekin bizdan registratsiya so'raydi. Demak, telefon nomerimizni kiritamiz, ismimizni kiritamiz va dalay tugmasini bosadigan mana bu joyga telefon raqamimizni kiritib, ismimizni kiritamiz va keyin oxirida mana bu dalay tugmasini bossak bo'ldi. Shu bilan biz ro'yxatdan o'tamiz. Hozir uni ham qilib ko'ramiz. Oldin telefon raqamini kiritamiz, keyin imiyamizni va dalay tugmasini bosamiz. Hozir sizlar bilan birinchi marta qilyapman va keyingi qadamlarni ham tushuntirib ketaman hozir. Telefon raqamimizni kiritib, ismimizni kiritganimizdan keyin bizdan elektron pochta manzilimizni so'raydi ekan. Elektron pochtamizni kiritamiz. Bu Gmail pochtamiz yoki bo'lmasa Mail.ru pochtamiz bo'lsa, Mail.ru pochtamizni ham kiritsak bo'laveradi va keyin o'zimiz bitta parol qo'yamiz. Parol aytyapti, 24 tagacha simvol bo'lishi mumkin deyapti. Qo'ysangiz bo'ladi deyapti 6 tadan. Demak, hozir pochtamizni yozamiz mana bu yerga. Mana pochtamizni qo'ydik. Bu parol ham qo'yamiz hozir.
Hozircha birdan 6 gacha ham qo'yishingiz mumkinmi? Men hozir o'zim parol qo'yaman. Xo'p, mana bu pochtamizni yozdik. Parolni qo'ydik. Endi za registritsiya sechasini bosamiz. Mana bularni yoqib qo'yamiz. Potvrditni bosamiz. Ha, bizning parolimiz oddiy bo'lib qoldi. Hozir parolimizni almashtiramiz, demak. Parolni almashtirdik, endi bosib ko'ramiz. Keyinroq deb turamiz, mayli. Beretika nastroykam. Mobilniga yoqamiz. Saxran tugmasini bosamiz. Demek уже один трофей в этом сезоне проиграл Ливерпуль в Суперкубке. Так что должна идти вперед. Ну и Лигу чемпионов. Разумеется, Гривиш слева. Дебрёйн пока не так часто получает мяч. Канцелу бьет, друзья. Вот Кевин. Хоп. O'tib ketgan o'yinlarni ham ko'rib olsak bo'lsa kerak menimcha. Ularni hozir men ham endi ro'yxatdan o'tdim, chunki o'yinlarni tomosha qila olmay qoldik. Shuning uchun mana hozircha mana shu videomiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, futbol muxlislariga bitta like bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Rahmat hammaga.